Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan tavsiya bor. Rasululloh aytadilarki, Arafa kunini ro'zasi, men umid qilamanki, o'zidan avvalgi bir yil va o'zidan keyingi bir yillik gunohlarining kechirilishiga sabab bo'ladi, deb aytganlar. Yana bir gap borki, kim hayit kechasini tiriltirsa, ya'ni Arafa kuni ro'za tutdi, undan keyin hayitgacha bo'lgan kechani ibodat bilan o'tkazdi. Kim hayit kunini tiriltirsa, hamma qalblar o'lganda ham uni qalbi o'lmaydi, degan gap bor. Birodarlar, shu kunlarda hammalarimizga, hammalaringizga yaxshi, go'zal ibodatlar Alloh taolo nasib etishini so'rab qolamiz. Muborak bo'lsin, xayrli bo'lsin, Alloh taolo qabul qilsin.